Assalomu alaykum muhtaram obunachilar, aziz yurtdoshlar. Bugun sizlar bilan zo'r narxda hovli joyni, ya'ni qurilishi yetib turgan hovli joyini ko'rib obzor qilib chiqamiz. 80 metr kvadratdan 2 qavatli 160 kvadrat metre ega bo'lgan hovli joy. Manzil Ptitsa fabrika bo'ladi. Gaz svet suvdan muammo yo'q azizlar. Ikkinchi avtobus eldan o'tib turibdi. Yonboshidan maktab ham bor, bog'cham bor, aholi yashash joyi. Yani tinchgina mahallaning ham uyg'loy qismi bo'ladi azizlar. Xomkar diklanib turibdi, 2 qavatli 80 metr kvadrat. Üstü bilan 162 qavat, üstü bilan 160 kvadrat metre ega bo'lgan, bog'in ham ega bo'lgan hovli joyning obzorini qilib o'tamiz azizlar. Xudo xolasa bu yine günde kechasi gündüz ustalar ishlatib turibdi. Uzoqi 1 oy 1,5 oy sentyabrni 10-15 yanni egasini aytishi bo'yicha bitirib podключ holatda beraman deb turibdi. Asosiysi narxini ham bir durib beraman degan variantlarni aytdilar. Hozir ko'pchilik puli yetadi, ko'pchilikniki yetmaydi. Bank orqali olaman desa, foiz to'lashi kerak. Mulk egasi yetmaganni 1 yil durib beraman degan variantlarni aytdilar. Foydalanib qoling azizlar. Obzorni boshida bo'lsa girish eshigi, oyna. Birinci etajında bir dalan, oshxona, kuxnya joylashgan bo'ladi. Ikkinchi etajında 2 xona tushadi deb turibdilar. Xohlasam 3 xona tashlab ham beraman. Xullas, oluvchini o'zi bilan kelishamiz degan gapni aytib turibdilar. Uyg'loy qismini azizlar, chinam bir ko'rsatib o'taman. Mana Uyg'loyda joylashgan. Mana chinam ko'rishingiz mumkin. Sifatli taxtalardan kelib turibdi. Hozir Ömürbekina ko'rdadi, sifatli taxtalardan qildim. Keldim kechasi gündüz ustalarni ishlatib tezroq ana 1 oy 1,5 oyga bitirib beraman degan gapni aytdilar azizlar. Narxina keladigan bo'lsak, narxidim chiroyli narxda. Podключ holatida chiqarib beradilar, 450 million deb turibdilar. Ustida qaytama kelishimi bor azizlar. Qaytib kelishtirib beradilar. Kvartiradan 1000 marta yaxshi. 1000 marta ajoyib, o'zingiz girib o'zingiz chiqasizlar. Hozir ham timboli bog'inam ega. Ustunda kelishim bor, yana ham timboli yetmagan pullardan durib kelishib beraveradilar azizlar. Yana bog' taraf qismi. Ko'rib turganlaringiz. Ozgina kichkina yeysan, bari bog'i bo'lsin. Bog'i bo'lgani yaxshi. Telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Telefon sizga kelib ko'rsatamiz joyni azizlar. Minimum 1,5 oy, 1,5 oy uzoqi sentyabr Xudo xolasa podключ holatda chiqarib beradilar. Ko'nglingiz aydin, oboydan chiqarib remontdan zakonyativ chiqarib to'g'ri kelib yashayverasiz. Bu videorolikni ozgina pul o'tirib qonundan yetmay turgan yurtdoshlarimizga tarqatib yuborib qo'yishni unutmang azizlar. Agar sizdan shu bir ozroq pulingiz bo'lib qonundan yetmaganda bir kredit etib olaman deb qiynalib yurgan bo'lsangiz, kredit kerakmidi? Egasini o'zi bilan keling, qo'lingizdagi pulni beringdan o'zi bilan kelishib, gaplashib, qonunni durara bo'lib beravering. Azizlar. Zato bir hovli joyli bo'lib qolasiz. Kvartiradan yaxshi, ajoyib. Yana ham qiynalmay bo'lib beraverasiz azizlar. Telefon nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Telefon aytinglar. Kelib joyini ko'rsatamiz, egasi bilan uchrashtiramiz. O'zingiz kelishib savdolashasiz. Ham asosiysi uyg'loy qismida azizlar. Shundan e'tibor beringlar o'zini. Sizlardan birdan Alloh olsun, bizani ko'rib kuzatib boravering. Sizlar bilan keyingi videolarimizda görüşguncha, agar kimda kim ko'chmas mulkini sotmoqchi bo'lsa, YouTube, Instagram, Telegram kanallarimizda reklama aytib beramiz. Sotishida ko'maklashamiz. Bizlar bilan tez va osonroq sotasiz azizlar. Agar uy xarid qilaman desangiz, telefon nomerlaringiz ham bor. Sizlar ko'nglingizdagi arzon uylarni, didingizdagi uylarni topib sen xarid qilishlaringizda ko'maklashamiz sizga. Like bosman bo'lsangiz ham bir marta takrorlayman. Birdan Alloh so'rayman sizlardan. Bizani ko'rib kuzatib boring. Keyingi videolarimizda görüşguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.